Yaponiya hukumatı koronavirus tarqalishi xavfi tufayli Tokiodagi yozgi Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarini chet ellik tomoshabinlarsiz o'tkazishga qaror qildi. Tashkiliy qo'mita aprel oyida musobaqalarga kelishi mumkin bo'lgan tomoshabinlar soni e'lon qilinishini aytdi. Oldinroq Olimpiya mash'alasi estafetasi ham tomoshabinlarsiz start olish haqida xabar qilgan edik. Tokiodagi sport o'yinlari o'tgan yilning yozida bo'lib o'tishi kerak edi, ammo global pandemiya sababli 2021-yilning yoziga qoldirilgan. Olimpiada musobaqasi 23 iyuldan 8 avgustgacha, Paralimpiya o'yinlari esa 24 avgustdan 8 sentyabrgacha bo'lib o'tishi belgilangan. Avvalroq yaponlar o'rtasida o'tkazilgan so'rovnomada mamlakat aholisining aksariyati tadbirni o'tkazishga qarshi ekanliklarini bildirishgan. Ular COVID-ning mutatsiyaga uchragan yangi turlari avj olishidan xavotirda.